Assalomu alaykum, hurmatli qumqo'rg'onliklar, kanalimiz a'zolari. Mana bu yerga, остановка, Qumqo'rg'on остановка da, mana bu Barakani yonginasida mana bunaqa haykalchalar sotyapti ekan akamiz. Laylaklar donasi 400 mingdan ekan. Birinchidagi burgut bir juft ekan, 800 ming, bunisi esa 400 ming ekan. Bular 400 dan, mana ikkov juftlari 3,5. Ha, u ham 3,5, bu ham 3,5. Ha. Nomeringizni aytib o'tib keting. 400 dan. Bo, nomeringizni ayting. Nomer 94lik 919 919 34 34 33. 94lik 919 919 64 65. 64 65. Kimning uyiga, hovlisiga, oila bog'chalariga kerak bo'lsa, shu raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Kim qanaqa hayvon xohlasa, qanday kattalikdagi hayvon xohlasa, manzara xohlasa, uyiga borib yoki uydan tayyor holda yasab olib kelib berishadi. Qumqo'rg'on bo'ylab доставка lar bepul ekan. Yasab bera olasiz. Sharshara kerakmi, водопад, Ha. Sher kerakmi, xohlagan basseyn, детский basseyn, fontani mana. Nechi pul ekan bu nimalari? Ha, Ikkinchi bo'ldi.